Nasaf muxlislari uchun xushxabar. Oybek Bozorov Paxtakor, Navbahor va ko'plab grand klublar taklifini rad etib, Nasaf bilan shartnoma imzoladi. Tezkor xabar: 2023 yil Superligada eng ko'p penalti OKMK foydasiga qo'yilgan ekan. Andijon muxlislari uchun xushxabar. 1-fevral kuni Andijon klubi CSKA qarshi bahs olib boradi. Jafar Irismetov Neftchi direktori sifatida ish boshladi. Endi shu va boshqa qiziqarli yangiliklar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Tuchlara sizler görüp durgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini boshini unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi. Kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsient Mosbet'te Ahmet Silkas komentariyaga biriktirilgan. Rasman Jafar Irismetov Neftchi sport direktori sifatida ish boshlaydi. Bu haqida Chempionat Asia bosh muharriri Nazrulla Sa'dullayev xabar berdi. O'zbekiston chempionatlari tarixida bir mavsumda eng ko'p gol urgan sobiq futbolchi Neftchida faoliyat olib boradi. Avvalroq uning Dinamo jamoasida ishlash haqida xabarlar paydo bo'lgandi. Ma'lumot uchun Irismetov so'nggi ish joyi Toshkentning Paxtakor klubi bo'lib, u may oyida iste'foga chiqqan edi. U sherlar bilan ichki musobaqalarda barcha sovrinlarni yutishga uddalagan. Andijon muxlislari uchun xushxabar. Andijon klubi 1-fevral kuni CSKA qarshi bahs olib boradi. Neftchi klubi Abror Ismoilovga qiziqmoqda. Bu haqida Chempionat Asia sayti bosh muharriri Narzulla Sa'dullayev xabar berdi. Navbahor yarim himoyachisi Abror Ismoilovga Neftchi qiziqish bildirmoqda, deyiladi xabarda. Avvalroq Navbahor Habbekiga Sudyona qiziqayotgani ma'lum bo'lgan edi. 25 yoshli Ismoilov ushbu mavsum Navbahor libosida 33 o'yinda maydonga tushib 2 gol urdi va 3 golga assistentlik qildi. Eslatib o'tamiz, u 2016, 2018, 2022 yillarda Farg'onaliklar sharafini himoya qilgandi. Rustam Ashurmatov va Abdurauf Boriyev terma jamoa ixtiyoriga yetib keldi. Superliga 2023 eng ko'p penalti tepgan klub qaysi? Eng ko'p penalti qaytargan darvozabon kim? Yakuniga yetgan mavsumning statistikalarini berishda davom etamiz. Navbat penaltilar seriyasiga keldi. 2023 yilgi Superliga hakamlar jami 80 penalti belgiladi va undan 61-tasi gol bilan yakunlandi. Eng ko'p penalti tepgan klub OKMK bo'ldi. Olmaliq shahri jamoasi mavsum davomida 9 penalti tepgan va ulardan 8-tasida gol urishga erishgandi. Ikkinchi o'rinda Navbahor egalladi. 8 penalti, 5 gol. Neftchi Qizilqum va Nasaf klublari 7 penalti tepishgan. Olimpik belgilagan barcha penaltilardan gol urgan yagona klub bo'ldi. 6-tadan 6-ta. Penaltidan eng ko'p gol ura olmagan klublar Nasaf va Navbahor 3-tadan. Nasaf muxlislari uchun xushxabar. Oybek Bozorov Paxtakor, Navbahor va ko'plab grand klublar taklifini rad etib, Nasaf bilan shartnoma imzoladi. Nasaf muxlislari uchun xushxabar. Rasman Oybek Bozorov bilan Nasaf klubi shartnomani uzaytirdi. Nasaf futbol klubi jamoamiz yetakchilaridan biri mohir yarim himoyachi Oybek Bozorov bilan shartnomani uzaytirdi. Oybek Bozorov 2024 yil oxirigacha jamoamiz sharafini himoya qiladi. Yangi mavsumdagi hamkorlik Oybek va jamoamiz uchun samarali va yutuqlarga boy bo'ladi degan umiddamiz. Nasaf futbol matbuot xizmati. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimizni o'qiyotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.